Shuning uchun marosim qilavermay uyda o'ynanglar, yig'ishtiringlar marosimni. 3 bo'pti, 7 bo'pti, 40 bo'pti, yil bo'pti. Uyda o'yning, hammom quring, oshxonani o'yning. Oshxonaga кухонный набор qilib bering, kir mashina olib bering. Nima qilasiz hadeb ehson qilib? Ana ehson, xotinga qiling ehsonni. Singlimizga qilaylik, opamizga qilaylik. Men necha marta aytyapman, "Ey, biz to'q biz. Masjidda xodimi to'q, mahalladagi hoji akangiz to'q, to'qqa yediravermang. Yedirmang to'qqa. Mana joyini qo'yib qo'ying, qarasiz siz. Mana joyini qo'ying, eshitsin xalq. Yedirmang bizga. Biz duo qilaveramiz. Samimiy duo qilamiz. Bu domla degani u ehson ehson yursin degani emas bu. Qiynalganga bering, singilga, akaga, ukaga, sinfdosh bor, muhtoj bor, yetim bor, beva bor. Shularga beringlar. Nima qilasizlar? Bizga yedirib.